Assalomu alaykum hammaga. Bugun 27-aprel 2024-yil va nihoyat uzoq kutilgan payvandlash sezoni boshlandi. Ko'kka ulash. Hozir men ko'kka qora usulini ko'rsatib bermoqchiman. Ko'k novdaga qora novdan ulash. Mana bu bu yilgi yangi o'sgan ko'k novda. Mana qo'limdagi o'tgan yilgi pishgan shoxi anjirdi. Anjirni misolida ko'rsatib bermoqchiman. Bu usulda uzumda ham ishlatsa bo'ladi va boshqa mevali daraxtlarda ham ishlatsa bo'ladi. Lekin anjir bilan uzumda men 1-2 yildan beri ishlatyapman. 3 yil 4 yil ham bo'ldi shekilli. Juda yaxshi natija beryapti. Bu qo'limdagi anjir navi panashe deb nomlanadi. Mana shoxi ham o'zi ajrab turadi boshqa sortlardan. Oq, ko'k, yo'l-yo'l shoxi ham. Mevasi ham xuddi shunaqa sariq, yashil, yo'l-yo'l bo'ladi. Juda mazali deb ta'riflanadi. Xo'p, nimaga o'xshaydi deyishadi. Qulupnay variniyasiga o'xshaydi mazasi, mevasini deyiladi. Panashe degan sorti. Xo'p, shuni hozir ulab ko'rsatib bermoqchiman. Bitta o'zim video olyapman, shunga sal noqulay bo'lyapti. Buni hozir mana ikki tomonidan yorma usuli, iskana usulida ulashga moslab kesib olamiz ikki tomonidan. Hop, kesib ko'rsataman hozir. Mana kesib oldim. Ikkala tomonidan ham. Hop. Buni sal tagi uzunroq bo'lsa ham bo'lavardi, yaxshi bo'lardi, lekin mana bu pastdagi kurtaga ham isrof bo'lmasligi uchun shu kichkina bo'lsa ham kesib olavordim. Bu buni shu kesilgandan keyin suvga sop turiladi. Suv qochmasligi uchun mana kesilgan joy qorayib yomon bo'lib qolmasligi uchun suvga sop turiladi. Xo'p, endi buni payvand tagiga moslab kesib olishimiz kerak. Shunga iskana usulida, iskanani sal yaxshilangan usuli bor. Shuni ko'rsatib bermoqchiman. Tutish foizi oddiy iskanadan ko'ra yaxshiroq, bitishi ham chiroyliroq, yaxshiroq bitadi buni. Hozir kesib tayyorlab ko'rsataman. Mana tepadagi kesilgan joyini yangiladik, tekis qilib va o'rtasidan shu yorildi. Oddiy iskana usulidagiga o'xshash va oldin qanaqa bo'lardi? Oldin oddiy iskana usuli mana shuni shikka mana sop qo'yilardi. Mana shu holatda bitta kurtagini qoldirib, bittadan kesib olib tashab, salafan o'ralardi. Bunda ham tutadi, faqat payvandda asosiy kaluslari bir-biriga mos kelishi kerak va o'sha to'liq tegsa yaxshi bitadi. Mana yerda hozir tegmaydigan joyi bor. Mana ikkala tomonda ham chiqib turibdi ikki yonga. Va shu joydagi kaluslari payvand tay bilan payvand ustiki bir-biriga tegmaydi. O'shaning uchun bitishi uncha yaxshi bo'lmaydi. Hozir buni sal yaxshilangan variantida qilib ulab ko'rsataman. Hozir kesib tayyorlab, keyin yana videoga olamiz, xudo xolasa. Mana buni kesib oldik, aytganimdek. Oddiy iskanadan farqi mana o'rtasidan ikki chekkadan o'rtaga qarab olinadi. O'sha payvand ust to'liq kalus qatlami mos keladi bir-biriga shunda. Shuni salafanda o'rab tashaladi va bitishi yaxshiroq bo'ladi, tutishi ham yana ham yaxshiroq bo'ladi oddiy iskanadan ko'ra. Buni o'sha uzumda ham qo'llasa bo'ladi bu usulni. Uzumda ham yaxshi natija beryapti, bitishi yaxshi bityapti. Oddiy iskana qilib ulanganda mana shu joyi bir-biriga yaxshi tegmaganini hisobiga o'sha teshicha hosil bo'lib 2 yil 3 yil deganda zo'rg'a yo'q bo'lib ketyapti. Ha, bunda 1 yil yaq to'liq yopishib bitib yaxshi rivojlanyapti payvand. Hozir buni tepadagi kurtagini kesib olib qo'yamiz. Buni yana boshqa joyga ulasa bo'ladi. Bitta kurtagini ulaymiz. Salafanni o'rab ko'rsataman. Yana bir narsa, mabodo payvand tagiz, payvand ustingizdan ko'ra sal diametri kichikroq bo'lsa va qo'yganingizda mana payvand ustingiz sal kattalik qilsa, ikki tomonga chiqib qolayotgan bo'lsa,
Şu ortasından az yine yağaç kısmını kesip optaşıp koyuştu iki tamamından ezip ben onu tıkıp ezip durup salafan uğrat taşasız bu uğradı. Asasiz şu çekkedeki terini tagidegi kalus katlamı birbirine tekse buldu. Bu yağaç kısmı ona kadar rol oynamaydı. Kesip optaşasız hem başka kısız hem asasiz kalus katlamı tekip durgan olsa bit uğradı. Hazır bunu koyup hop, bir de kürtayını kaldırıp kesip salafan uğrat toluk payvant bugün halatını yap görsetemiz. Haligi de aytgan narsam sal payvant üstümüz kattalı kıldı. Ortasında benim onu da kılıp optaşaladı yağaç kısmı. Aslında ben o kesken zayım sal uzunluğu bugün de ortasını alıp ezip kiçiraytırış asan bulardı. Şimdi bitti kürtak uval bu meslek için kaltar abu seyem kesip payvant kıl yapız. Bunu koyup salafan uğrayan payıttı. Lekin şey yapılıp kalusu rosa doğru kip gitadi. Nozi o'rab ko'rsataman. Mana payvant qilib o'rab bo'ldik. O'sha aytganimdek mana. Ikkala tomonida oshiqcha chiqib turmaydi. O'sha kaluslar yaxshi bir-biriga mos keladi. Shuni hisobiga yaxshi bitib ketadi, xudo xolasa. Endi bunga o'sha sortni nomini yozib qo'yamiz, panashe deb. Yoki birka bo'lsa birkaga yozib qo'ysa ham bo'laveradi. Yozib osib qo'yamiz. Keyinchalik adashib ketmasligi uchun shunaqa birkaga yozib bunga osib qo'yamiz. Bunisiga yana boshqa sort ulaymiz. Shunaqa qilib bitta anjirda har xil sortlarni ulab ko'paytirsa bo'ladi. Faqat anjir endi ba'zi oshiqcha sovuq bo'lgan yillari sovuq urib ketadi. O'shaning uchun aslida anjirni payvand qilmay tomirlatgan yaxshi. Lekin tezroq ko'paytirish uchun, tezroq hosilni olish uchun payvand qilsa ham bo'laveradi. O'zi aslida anjir unaqa kech hosil beradigan narsa emas. Birinchi yil yog' meva berib yuborishi ham mumkin, agar tomirlatsangiz ham. Faqat menda sal joy muammoligi uchun va kelgan sortlar juda ko'pligi uchun bir 30-40 xil kamida bo'lmasa undan ham ko'proq anjir sortlarini o'zi kelgan. O'shaning uchun eski anjirlarga ulab hozircha sortini saqlab qolinyapti. Hozir o'sha o'tgan yili ulab ushatgan shu payvand qilgan sortlarimni, anjirlarimni payvand joyini ko'rsatib beraman. Qanaqa bitganini ko'rib baho berasizlar. Mana shu ham o'tgan yili xuddi shu hozir ko'rsatgan usulimda payvand qilingan. Yaxshi bitgan. Mana bunisi ham xuddi o'sha usulda payvand qilingan. O'sib turibdi bitta anjirda har xil sortlar. Bunisi ham xuddi shunaqa usulda ulangan. Hop. Mana bunisi ham xuddi shu usulda ulangan. Bu yil xudo xolasa mevalari bor mana. Xuddi shu usulda hammasi ulab chiqilgan. Buni o'sha oddiy iskanadan afzalligi, mana shu chekkalaridagi kaluslari ham yaxshi tekkanini hisobiga yaxshi bitadi va yaxshi rivojlanadi ulangan sort. Va aytib o'tganimdek, uzumga ham bemalol shu usulda ulasa bo'ladi. Yonidagi shoxga ham yana bitta navni tayyorlab oldik. Mana ikki tomonidan olindi. Hop, bu ham o'rtasidan kesilib, buni ham ikki tomoni moslab olindi va buni o'rtasidan ozroq yog'och olib tashlandi. Mana uzunroq kesilganda shunaqa keng kip, katta kelib qolsa, ezib kichraytirib salafan urasiz, mos kelib ketadi. Mana shu chekkadagi kaluslarni to'g'ri kesa bo'ldi. Mana buni ham ulab bo'ldik. Yana bir narsa, o'sha payvand qilganda faqat shu kurtagini ochiq qoldirib, to'liq hamyog'ini, tepasi, yonlari hamyog'ini salafan bilan o'rab tashaladi. Isparenya bo'lmasligi uchun, o'sha nami qochmasligi uchun payvand tagidan payvand ustuji kuch olib o'sishni boshlaguncha, o'sha kambilari birikkincha
bu payvand ustida qurib qolmasligi kerak. O'shaning uchun faqat kurtagi ochiq qolsa, mana qo'ygan joyini o'rab tashlasa bo'laveradi. Ikkalasini ham shuna qilib uladik. Xudo xolasa endi natijasini ham agar esimdan chiqmasa ko'rsataman. Bunisi Katalon degan sort ekan. Xullas shunaqa. Hammaga omad. Hammani dehqonchiligiga baraka bersin. Sog' bo'linglar.